Xolid Husayni Shamol ortidan yugurib asaridan iqtiboslar. Afg'onistonda bolalar ko'p, ammo bolalik yo'q. Dunyoda bitta og'ir gunoh bor. Bu o'g'irlik. U barcha gunohlarning otasidir. Qotil hayotingni o'g'irlaydi. Ayollardan erini, bolalardan otasini tortib oladi. Yolg'on boshqalarning ishonchini o'g'irlaydi. Qallob adolatni o'g'irlaydi. Tushunyapsanmi? Hammasining zamirida o'g'irlik yotadi. Odatda g'amgin voqealar chiroyli asarlarga asos bo'ladi. Men sizga ishonaman, lekin boshqalar odamlarga emas, qog'ozlarga ishonishadi. Shundoq yonginamizda iflos salla o'rab olgan tilanchi chol turardi. Uning bir ko'zi yo'q edi. U bir paytlar 38 yil davomida Kobul universitetida talabalarga mumtoz adabiyotdan saboq bergan filologiya fanlari doktori edi. Nogiron erkak o'zining yasama oyog'ini sotyapti. Hech bo'lmasa biror oy qozoni qaynashi uchun. Urush olimni tilanchiga, murg'ak, pokiza qalbni alamzada odamga, halolni o'g'riga, botirni qo'rqoqqa, fidoyini sotqinga aylanishga majbur qilgandi. Hammadan ishonch va umidni sug'urib olgan, hech kim bir-biriga va ertangi kuniga ishonmasdi. Begunoh sevishganlarni toshbo'ron qilish, norasida go'daklarni zo'rlash, azoriylarni qatl-om qilish esa haq yo'li edi. Bir vaqtlar gurkirab yashnagan Afg'onistonning urushdan keyingi manzarasiga boqing. Qayoqqa qaramang, tosh uyumlari-yu tilanchilar to'dasi. Ularning ham asosiysi bolalar. Bolalarini bag'riga bosgancha boshdan oyoq o'ralib olgan ayollar ham ko'p. Eski uvadalar orasidan chillakdek qo'llarini chiqarib baxshish so'rashadi. Urush tufayli erkak zotiga qirg'in kelgan ko'rinadi.